Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlarni qishloq xo'jaligi texnikalari, ya'ni agrotexnikalarning nafaqat Surxondaryodagi, balki butun O'zbekiston bo'ylab narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomiz sizga manzur kelsa, videoga like bosib bizlarni qo'llab-quvvatlang. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldiring. Traktor sotiladi. TTZ 80 Sho'rchi tumani. Narx navosi va qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali. Ma'lumot uchun telefon 91 kodi bilan 904-73-33. Traktor sotiladi. Mana shu ko'rib turgan rasmingizdagi traktor. Ushbu traktor uzun tumanining traktori. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali. Narx navo ham telefon orqali olinadi. Ma'lumot uchun telefon 99 kodi bilan 952-44-92. Diqqat, traktor sotiladi. Ko'rib turgan rasmingizdagi traktor sotiladi. Ushbu traktor Termiz tumanining traktori. Ushbu traktorga qo'shimcha ravishda pluk va pretsep bilan birga sotiladi. Qolgan barcha ma'lumotlar narx navosi ham telefon orqali olinadi. Ma'lumot uchun telefon 99 kodi bilan 679-98-70. Traktor sotiladi. Belarus. Holati ideal. Hamma joyi soz, ishlab turibdi. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali. Bundan tashqari, rasmlarda ko'rib turgan barcha uskunalar ham sotiladi traktor bilan birga. Ushbu traktor Qumqo'rg'on tumanining traktori. Ma'lumot uchun telefon 99 kodi bilan 504-36-31. 99 kodi bilan 026-30-84. Traktor 80 sotiladi. Srochno. Balonlari normalni. Akkumulyator, stator yangi. Holati alo. Dokumentalni. Narxi 45 million so'm. Yana kelishlardi. Kami bor. Ushbu traktor Qumqo'rg'on tumanining traktori. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali olinadi. Ma'lumot uchun telefon 93 kodi bilan 761-07-95. Traktor 28 sotiladi. Srochno. Aybi faqat balon charchagan. Motor zo'r, korobkalar zo'r. Bir bosar. Narxi 10 million so'm. Ushbu traktor Qumqo'rg'on tumanining traktori. Qolgan ma'lumotlar barchasi telefon orqali. Ma'lumot uchun telefon 93 kodi bilan 761-07-95. UMZ traktor sotiladi. Balonlari charchagan. Motor korobkalarga qo'l tegmagan. Holati alo. Ushbu traktor Qumqo'rg'on tumanining traktori. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali. Ma'lumot uchun telefon 93 kodi bilan 761-07-95. Traktor sotiladi. Ushbu traktorga qo'shimcha ravishda tilichka pulugi bor. Yili 2005-yil. Narxi 35 million. Kami bor. Yana kelishamiz. Ushbu traktor Qumqo'rg'on tumanining traktori. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali. Ma'lumot uchun telefon 97 kodi bilan 243-86-87. Traktor 28 sotiladi. Ushbu rasmda ko'rib turgan traktoringiz sotiladi. Ushbu traktor Muzrobod tumanining traktori. Qolgan barcha ma'lumotlar telefon orqali olinadi. Ma'lumot uchun telefon 91 kodi bilan 978-50.